O'rtoqlar, mana kimki Po'lat Alamdor serialini ko'rgan bo'lsa, mana akalarimiz O'zbekistonga mehmonga kelishibdi. Mana shu Quddus do'stimizni kafelar, restoranlar ochilishiga. Bu kishilarni tirik holda o'zlarini ko'rishi o'zi ham oson emas, lekin mana ertalab turganda odam bilmaydi kun bo'yi kim bilan ko'rishishini. Yaxshi gaplar aytyapman. Güzel şeyler söylüyorum diyor. Yanlış şey söylüyorum. Mana bu kishi, mana Nimati bu kishi, mana bu kishi Abulxay. Mana bu kishini ham Pala. Bu kishi juda ana опасный odam lekin. Tehlikeli adamdır.